Hurmatli dinlovchilar, men fiziatriya fakulteti ichki kasalliklar kafedrasi assistenti Shodiyeva Gulzoda Ramqulovna. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi o'tkir allergik reaksiyalar, anafilaktik shok, kvin kishiga bag'ishlanadi. Ma'ruza rejasi. Anafilaktik shok ta'rifi, etiologiyasi va patogenezi, klinik ko'rinishi, diagnostikasi, diferensial tashxisi, davolash va profilaktika usullariga bag'ishlanadi. Anafilaktik shok organizmga allergenning qayta tushishi oqibatida yuqori sezuvchanlik tufayli tezkor tipli allergik reaksiyaning rivojlanishi bilan xarakterlanadi. Allergenning organizmga takroriy tushishi natijasida immunoglobulinlar, ya'ni immunoglobulin G'ning massiv ishlab chiqarilishi bilan xarakterlanadi. Allergik reaksiyalar epidemiologiyasi. Har bir dori preparatiga nisbatan organizmda allergik jarayonning rivojlanishi kuzatiladi. Ilmiy izlanishlarda aniqlanishicha, turli davlatlarda har yili 5 mingdan 10 minggacha dori preparatlariga allergik reaksiya rivojlangan. Anafilaktik shok termini 1902-yilda fransuz olimi Charles Richer tomonidan fanga kiritilgan. Olim kam miqdordagi yod oqsilini it organizmga yuborganda organizmda sezgirlikning yuqori darajada kuzatilishi aniqlanib, itda bir necha daqiqada o'lim holati kuzatilgan. Olimga ushbu yangilik tufayli Nobel mukofoti berilgan. Anafilaktik shokning etiologik omillariga biologik allergenlar, bakteriyalar, viruslar, zamburug'lar, zardob va vaksina preparatlari kirishi mumkin. Bundan tashqari, turli dori preparatlari allergik etiologiyali faktor bo'lib hisoblanadi. Ulardan anestetiklar, antibiotiklar, rentgenokontrast preparatlar, bundan tashqari sanoat allergenlari, bo'yoqlar, oziq-ovqat allergenlari, sut, tuxum, sitrus mevalar kabi preparatlar allergiyaning asosiy sababchisi bo'lishi mumkin. Allergiya bu organizmga allergenning tushishiga nisbatan yuqori sezuvchanlik bilan javob reaksiyasi hisoblanadi. Sensibilizatsiya bu organizmning egzogen yoki endogen bo'lgan allergenlarga nisbatan immunologiya jihatdan vujudga kelgan ta'sirchanlikning oshishidir. Anafilaktik shok sabablari. Anafilaktik shok rivojlanishida organizmning allergenga nisbatan sezgirligining oshishi kuzatiladi. Anafilaktik reaksiya fazalari. Birinchi, immun o'zgarishlar yoki immunologik fazasi. Immun komplekslar hosil bo'lishi bilan xarakterlanadi. Immun komplekslar hujayra membranalari deformatsiyasiga olib kelib, simus hujayralar va bazofil hujayralardan allergik mediatorlarning ishlab chiqarilishi bilan xarakterlanadi. Patoximik o'zgarishlar fazasi. Organizmda modda almashinuv jarayonlarining o'zgarishi anafilaksiya mediatorlarining ko'payishi bilan xarakterlanadi. Anafilaktik reaksiyaning 3-chi fazasi patofiziologik o'zgarishlar fazasi bilan xarakterlanib, sensibilizatsiyalangan organizmda allergenning tushishi tufayli klinik sindromlarning rivojlanishi bilan xarakterlanadi. Anafilaktik shokning rivojlanish tezligi allergen bilan aloqa boshlanishidan bir necha soniya yoki daqiqadan 2 soatgacha bo'lishi mumkin. Anafilaksiya grekcha so'zdan olingan bo'lib, ana yana filaksiya himoyasiz, ya'ni himoya qila olmaydigan degan ma'noni anglatadi. Anafilaktik shok yurak va qon aylanish tizimasining o'tkir buzilishi oqibatida quyidagi belgilar bilan xarakterlanadi. Teri rangining oqish yoki tianotik rangda ekanligi, marmarsimon rangga kirishi, sovuq ter bilan qoplanishi,
Tırnoq osti sathida qon oqishining haddan tashqari sekinlashishi bilan xarakterlanadi. Anafilaktik shok klinikasi. Anafilaktik shok klinikasida asosiy klinik sindrom ustunligiga ko'ra 4 shartli farqlanadi. Gemodinamik yoki kalaptoid shakli, asfiktik shakli, serebral, abdominal shakllari ajratiladi. Anafilaktik shokning gemodinamik yoki kalaptoid shakli bu shaklida kichik qon tomirlari devori falajlanadi. Umumiy qon tomir uzani keskin oshib ketadi. Periferiyada aylanayotgan umumiy qon miqdori kamayadi. Qon tomir devori o'tkazuvchanligi oshadi. Gematokrit ko'rsatkichi oshadi. Anafilaktik shokning asfiktik shakli, ya'ni kvinkishishi. Bu holatda bronxospazm, o'pkashishi yoki kvinkishishi bilan xarakterlanadi. Kvinkishishi to'satdan paydo bo'ladi va lab, til, qovoqlar, ko'z, bosh sohasi, oyoqlarning shishi bilan xarakterlanadi. Og'iz shilliq pardalari va nafas yo'llarining shishi zudlik bilan traxeya intubatsiyasi yoki traxeotomiya o'tkazishni taqozo qiladi. Ovqat hazm qilish a'zolarining shishi qorin sohasida o'ta kuchli og'riq va to'xtovsiz qusish belgilari bilan kechadi. Xuruj profuz diareya ba'zida qonli axlat bilan yakunlanadi. Anafilaktik shokning serebral shakli. Markaziy nerv tizimi funksiyasi buzilishi, koma rivojlanishi bilan xarakterlanadi. Anafilaktik shokning abdominal shakli. O'tkir qorin simptomining rivojlanishi bilan xarakterlanadi. Anafilaktik shok klinikasi. Anafilaktik shok boshlanishida butun tana bo'ylab terida toshmalar va teri qichish belgilari kuzatiladi. Atrof qon bosimining keskin tushib kelish holatlari aniqlanadi. Og'iz shilliq qavati va til shishish belgilari kuzatiladi. Hiqildoq va bronxlar spazmi hisobiga nafas olish keskin qiyinlashadi. Terining va shilliq qavatlarining oqarishi, akratsianoz kuzatiladi. Nafas soni va puls chastotasi tezlashadi. Hushning buzilishi, kollaps, talvasalar, o'lim qo'rquvi kuzatiladi. Preparatni peroral qabul qilganda kelib chiqadigan anafilaktik shokda ko'ngil aynishi, qusish, diareya, ko'rish va eshitishning buzilishi kuzatiladi. Siydik miqdorining kamayishi, oligouriya kuzatiladi. Ushbu rasmda dori allergik reaksiyasi belgilangan 6 oylik bolada doridan allergik dermatit kuzatilgan. Quyidagi rasmda doriga nisbatan allergik reaksiya, Lyella sindromi, bulyozli eksfoliativ gemoragik dermatit ko'rsatilgan. Quyida Lyella sindromi, bulyozli eksfoliativ gemoragik dermatit keltirilgan. Anafilaktik shok og'irlik darajalari. Anafilaktik shok og'irlik darajasining rivojlanishida allergen dozasining ahamiyati muhim emas. Anafilaktik shokning og'irlik darajasi prodromal davrning rivojlanish tezligiga, klinik belgilarning rivojlanishiga bog'liq. Anafilaktik shokning yengil darajasida prodromal davr 10 minutdan ortiq bo'ladi. Anafilaktik shokning o'rta og'ir darajasida prodromal davr 10 minutdan kam bo'ladi. Anafilaktik shokning og'ir darajasi yoki yashin tezligidagi anafilaktik shokda prodromal davr 3 minutdan qisqa vaqtni o'z ichiga oladi. Anafilaktik shok yashin tezligidagi shaklida bemor organizmiga dori preparatni kiritirishi bilanoq bemor hushini yo'qotadi. Keskin arterial gipotenziya, periferik arterial
larda puls yo'qolishi aniqlanadi. Teri va shilliq qavatlarining keskin oqarishi yoki sianozi kuzatiladi. Nafas olish agonal xarakterda bo'lib, qorachiq kengayadi. Yorug'likka reaksiyasi aniqlanmaydi. Qisqa daqiqalar ichida yurak faoliyati to'xtaydi. Anafilaktik shok o'rta og'ir shakli. Klinikasida bezovtalik, ko'ngil aynishi, qusish, ko'z oldi qorong'ilashishi kuzatiladi. Keyinchalik anafilaktik shokning o'rta og'ir shakli yashin tezligidagi shok klinikasiga o'tishi bilan xarakterlanadi. Anafilaktik shok o'rta og'ir shakli. Bosh og'rishi, sovuq ter bosishi, terida toshmalar rivojlanishi bilan xarakterlanadi. Anafilaktik shokning asfiktik shakli nafas olishning buzilishi, hiqildoq shishi, nafas qisishi, havo yetishmaslik hissi, ko'krak sohasida qisish va quruq pristupli yo'tal rivojlanishi bilan xarakterlanadi. Yuz terisi va lablar sianotik rangda bo'ladi. Atrof qon bosimining pasayishi, bradi yoki taxikardiya kuzatiladi. Ba'zan qorin sohasida og'riq, ko'ngil aynishi, qusish kuzatiladi. Ixtiyorsiz defekatsiya va peshob ajratilishi kuzatiladi. Qo'zg'aluvchanlikning buzilishi, es-hushning yo'qolishi bilan almashinadi. Ba'zi holatlarda talvassa kuzatiladi. Anafilaktik shokda intensiv terapiya. Anafilaktik shokni davolashga qaratilgan chora-tadbirlar birlamchi va ikkilamchi davolash tadbirlariga bo'linadi. Anafilaktik shokni davolash samaradorligi birlamchi davolash tadbirlarining tezkorligiga, intensivligi va to'g'ri o'tkazilishiga bog'liq. Birlamchi davolash tadbirlari organizmga allergik reaksiya kelib chiqishiga sabab bo'lgan allergenning kiritilishini zudlik bilan to'xtatishga yo'naltiriladi. Organizmni kislorod bilan ta'minlanishga qaratiladi. Sun'iy nafas olish apparati orqali kislorod ingalyatsiyasi maksimal darajada ta'minlanadi. Agarda es-hushning yo'qotilishi yoki o'tkir nafas qisishi stridor rivojlansa, zudlik bilan traxeya intubatsiyasi va sun'iy nafas olish apparatiga ulanadi. Vazopligiya rivojlanishi tufayli miokard qisqaruvchanligi va o'tkazuvchanligining buzilishidan, arterial qon bosimining pasayishi, markaziy venoz bosimining pasayishidan barcha depressiv preparatlar kiritilishi to'xtatiladi. Birlamchi davolash chora-tadbirlari anafilaktik shokni davolashda tanlov preparati adrenalin preparati hisoblanadi. Adrenalinning organizmga kiritilishi zudlik bilan amalga oshirilishi lozim. Adrenalinning dozasi, kiritilish yo'li va tezligi yurak-qon tomir va nafas yetishmovchiligi darajasiga qarab aniqlanadi. Zudlik bilan organizmda sirkulyatsiyalanadigan plazma hajmi korreksiyalanadi. Adrenalinning ta'sir qilish mexanizmi. Adrenalin alfa va beta adrenal reseptorlarini stimullaydi. Adrenalin vazopligiyani yo'qotadi. Bradistoliyani, yurak qorinchalari qisqaruvchanligi depressiyasini yo'qotadi. Bronxospazmni susaytiradi. Semiz hujayralar va bazofil hujayralardan biologik aktiv moddalar, gistamin, bradikinin, serotonin va allergiya mediatorlarining ajratilishiga to'sqinlik qiladi. Anafilaktik shokning patobioximik va patofiziologik fazalari og'irlik darajasini pasaytiradi. Qon tomir devori o'tkazuvchanligi buzilishiga to'sqinlik qiladi. Adrenalin metabolizmni stimullaydi. Lipolizni, glikogenolizni kuchaytiradi. Adrenalinni qo'llash usuli. Adrenalin shokning kaloptoid shaklida, atrof qon bosimi
60-50 mm smog üstünden pas bulgende, adrenalin vena içige bolis dozada, 0,1 foizli 3-5 ml eritması, 10-20 ml natri xlorning izotonik eritması bilan 2-4 ml sekundda yuboriladi. Bemorda iz xushning buzilishi va sistolik arterial qon bosimining 70 mm smog ustundan past bo'lishida va yurak faoliyati to'xtashida adrenalin yurak ichiga inyeksiya qilinadi. Agar arterial qon bosimi 70-75 mm smog ustundan ko'tarilmasa, adrenalinni bolis dozada kiritilishi takrorlanadi. Anafilaktik shokning boshqa turlarida, ya'ni arterial qon bosimi 70 mm smog ustundan yuqori bo'lgan holatlarda adrenalin 0,1 foizli 1 ml eritmasi 200 ml natriy xlor eritmasida vena ichiga 1 minutda 20 tomchi infuziya qilinadi. Bundan tashqari kortikosteroid preparatlar. Anafilaktik shokning dastlabki daqiqalaridan qo'llaniladi. Anafilaktik shok o'tkir davrida gormon dozasi. Metilprednizolon 1 gramgacha qo'llaniladi. Gormon vena ichiga yuboriladi. Davolash davomiyligi va gormon dozasi bemorning umumiy ahvoli va o'tkir reaksiyani bartaraf etilishiga bog'liq. Infuzion preparatlardan plazma o'rnini bosadigan kolloid va kristalloid eritmalar vena ichiga yuboriladi. Ikkilamchi davolash tadbirlari. Katexolaminlarni vena ichiga maksimal va o'rta dozalarda kiritishga yo'naltiriladi. Antigistamin preparatlar. Metilksantinlar, efilin, amina yoki diafilin. Yuqori dozada kortikosteroidlar qo'llaniladi. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'ling.